murabbiylarimizni 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan, chin yurakdan tabriklayman. Gülge okşamış güzeller Assalamualaikum, hurmatli tadbir ishtirokchilari, hurmatli ustozlar, barchalaringizni yangi xalq bayramlaringiz bilan tabriklayman. Sizlarga ko'z Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, hamkasblar. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi, Qashqadaryo viloyat madaniyat boshqarmasi mamlakatimiz mustaqilligini mustahkamlash yo'lida o'z iqtidori va noyob qobiliyati bilan, shuningdek yoshlarni san'at va madaniyatga bo'lgan qiziqishlarini oshirishdagi va mamlakatimiz madaniy salohiyatiga qo'shayotgan munosib hissasi hamda 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan Mustonova Go'zal Suyulova mana shu ushbu faxriy yo'li bilan taqdirlanadi. Qashqadaryo viloyat madaniyat boshqarmasi boshlig'i Isoq To'rayev Latifovich nomlaridan kelgan qarshilarni topshiramiz. Ustozimiz Mallayev Ilyos Yurberzayevichga ushbu faxriy yo'lni topshiramiz. Tantanali ravishda. Asiston Mahmud o'g'liga faxriy yo'lni taqdirlanadi. Tabriklaymiz. Biz rahbariyat tomonidan tashakkurnoma jo'natganmiz ba'zi o'quvchilarimizga, katta ustozlarimizga. 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni munosabati bilan yoshlarga ta'lim-tarbiya berish yo'lidagi samarali faoliyatingiz, fidoyilingiz hamda yuksak mas'uliyatingiz uchun sizga chuqur minnatdorchilik bildiriladi. Kelgusidagi ish faoliyatingizga mustahkam salomatlik, oilaviy farovonlik va yangi zafarlar tilaymiz deb ushbu tashakkurnoma bilan demak taqdirlanadi. Jabborova Dilafruz Norqobilovna tabriklaymiz. Bardavom bo'lsin. Kimdan nima masala so'rasa bemalol o'z masalalarini ayamasdan beradi. Demak bizni jamoamizda mana shu bizni tarixga muhrlab qo'yayotgan, sizni bizni butun dunyoga o'sha ijtimoiy tarmoqlarga mashhur ishtirok domlarimizga tashakkurnoma qilamiz.